Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустим мы о земле, она одна. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana bugun biz Farg'ona viloyati So'x tumaniga общий 3 darom va ikkita eshik olib kelganmiz. Xo'sh, размер lariga keladigan bo'lsak, eni 150, balandligi 160, 3 ta ko'zlik, Red Pen Plus, 6000 kvadrat, TPP profilda bo'lgan, aynalar oqi qora, успешный подъёмник lar, шолом imiz ham ichida. Xo'sh, eshigimizga keladigan bo'lsak, eshigimiz eni 120, balandligi 240, alyumin profilda bo'lgan, chekizlov 75 santimetrdan qo'zg'alangan. Чёткий holatda. Xo'sh, keyingi eshigimizga keladigan bo'lsak, размер lari eni 70, balandligi 208. Zamoydan foydalangan. Чёткий holatda bu. Xo'sh, keyingi romimiz eni 120, balandligi 155. Hammasida собственный mexanizmlari bor. Ishlab turibdi, hammasi чёткий. Xo'sh, bu akamizga Farg'ona viloyati Xo'soy shahridan Farg'ona viloyati So'x tumaniga общий narxi 12 million so'mga kelib o'rnayapti. Sizlar bilan Zo'rakfa, bizdan uzoqlashmanglar, bundanda zo'r, bundanda qiziqarli kontent olishga harakat qilamiz.